Kim birinchi bo'lib qornim to'ydi deydi-desa, ona to'ydimdirkan. Bir onamizni ichayotgan kosasiga, ovqatiga qaraganmizmi? Bechora bir katta go'sht solib yemaydi, chunki erim yesin, o'g'lim yesin deydi. Qo'yiq ovqat ham o'ziga sololmaydi bechora. Lekin qozonni boshida o'zi o'tiradi, o'zi quyadi, lekin o'ziga suyib quyadi. Nimaga? Erim yesin, o'g'lim yesin. Nimaga? Chunki ona ekan. Bir yoshligimizni eslang. Biror bir shirin narsani ko'rib qolsak, agarki og'ziga solayotgan bo'lsa ham og'ziga qarab tursak, solmasdan biz og'zimizga solgan. Kim bu? Bu onadir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuning uchun aytibdilar: "Jannat onalarning oyog'ini ostida" deb.